Va alaykum. Bismillah. Yo'q. Do'stlarimiz kelishgan ekan. Bismillahirrohmanirrohim. Ajoyib. Polvon shashliklari. Tashkil nima deyapti osha? O'ta bir ajoyib, maza qiladigan. Bismillahirrohmanirrohim. Qani? Afzalliklarni qilyapsan. Afzalliklari endi yumshoqligi juda bir ajoyibda buni. Mashalloh, ko'z tegmasin. Bismillah. Shashlik ta'mi qanaqa? Ta'miga ham gap yo'q. Alisherxon nima dedi to'rg'amchilar? Juda ajoyib. Baladri? Juda ajoyib. Güzelmi? Zo'rgina do'stim. Juda ajoyib. Yo, taassurotlar qanday? Zo'r. Yumshoq. Jigarlari ham juda ajoyib qizarib. Man do'stimga qarab turing. Kamera. Do'stimga. Skorimga o'zingiz Вообще a'lo oshna. 10 ball sizga. Mana shashliklarga yumshoq qarang. Mashalloh. Man skoriga qarab borasan, dedi do'stim. Qarab turing. Bu kishi skori minali do'stim. Mana 0.33. Oshnamiz sizlar.